Ruh nima? Ruh so'zida. Ruh mavzusi ilmda ham, falsafada ham qadim-qadimdan eng murakkab muammolardan hisoblanadi. Bu muammoning eng to'g'ri yechimini Qur'oni Karimda ko'ramiz. Jumladan Isro surasida shunday deyiladi. Va yas'alunaka anir ruh. Qul ar-ruhu min amri robbi. وَمَا أُوْتِيْتُمْ مِنَ الْعِلْمِ إِلَّا قَلِيلًا Ve senden ruh hakkında sorarlar. Sen, ruh Rabbimnin işidir. Sizge cüde hem az ilim verirgendir deyip ayet. Allah Ta'ala'nın sizlerge cüde hem az ilim verirgen degen gapını Fransız Akademiki Charles Richa kuyudaki sözler bilen takitleydi. Nima uchun biz ochiq-oydin o'zimiz faxrlanayotgan bu ilmimiz tevarak atrofdagi narsalarning ba'zi ko'rinishlarini idroq qilishdan boshqa narsa emasligini ayta olmaymiz. Ammo bu narsalarning haqiqatligini biz bilmaymiz ham, his qilmaymiz ham. Jonli yoki jonsiz narsalarning haqiqiy tabiati bizni aqlimizdan ustun turadi. Bu so'zining oxirida mazkur olim shunday yozadi. Haqiqiy olim kamtarin va jur'atli bo'lishi kerak. Uning kamtarin bo'lishi ilmimiz juda ham kam deyishidir. Jur'atli bo'lishi esa kishini hali kashf etilmagan ko'p narsalarga chorlashidir.